Assalomu alaykum, hurmatli Luk Besson janoblari. Men sizning ashaddiy muxlisingizman. Ismim Doniyor, yoshim 12da. Oyjonim va dadajonim bilan birga yashayman. Men ularni juda yaxshi ko'raman. Ular ham meni yaxshi ko'rishadi. Oyimning aytishlaricha, men tug'ruqxona ostonasida mashina ichida tug'ilgan emishman. Tug'ruqxona xodimlarining aytishicha, ba'zida shunaqasi ham bo'lib turar ekan. Takeshi-san, I hope you are very happy. Huh? I'm happy, Kasan. Sayonara. O'g'il ko'rsak, ismini Daniel qo'yamiz. Daniel? Bizda unaqa ism yo'q. Ke, yaxshisi Doniyor qo'yamiz. Voy, dadasi. Boshlandi. Voy, boshlandimi? Hozir, hozir. Nima qilish kerak edi? Haligi. Hozir jonim. Tug'ruqxonaga borish kerak. Yur, yur, yur. Tur. Tur. Yur. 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 Doniyor, bolam, senga nima bo'ldi? Qayerga o'ryapti, bolam? Nima yig'layapsan? Yig'lamay. Yo'q, yo'q, yo'q. Bolam, yig'lama. Aha, bering. Meningcha televizor o'chib qolganiga yig'layapti. Ye, ye. Hozir, hozir. Voy, tezroq to'g'irlik qoling, dadasi. Kino o'tib ketyapti-yu. Hozir, mana, antenna chiqib ketdi. Bo'ldi, ko'rsatdi. Ana. Ana. Habibi. Good afternoon, Sayyid Ashrafi. Hello. Welcome. Good afternoon. How are you? Sit down, please. I'm glad to see you, Sayyid Ashrafi. You have not tired, mister? I'm happy doing business with you. Thank you. Thank you for your cooperation. I hope your business will be good in our country. Thank you. I wish you good luck. Shukriya. Goodbye. Thank you.
Hey, bakki. Ha teşli. Şunu obor ver bilim obor. Hop hop. İyi. Obor ver şunu. Yengil u. Ha. Rulla o'y tortib qo'yishdi. Rim yaqada endi menga barbi. Amaki, kalotkangizni almashtirib oling. Eski kirib qopti. Bunga ishonsangiz bo'ladi. Yaqinda qish. Ehtiyot bo'lib keting. Aziza. Nima? Kino. Boshlandi mi? Donyor kino boshlandi. Re. Biz tut og'ir bilim og'riyapti. Sirli. Ulgurdimi bolalar? Люк Бессон представляет. Anonu qara. Hali onasi og'zidan ketmagan ekanmi? Biz bilan poyga o'ynamoqchimi bu? Tayyorlan. Çıktık! Nima qiling?
Dadasi bo'la qoling. Ha? Boshlandi. Aha. Doniyor. Doniyor bolam, uxlamayapsanmi? Yetdi o'g'il, kechki uxlab oldingmi? Chiqaylik, kino boshlandi. Hozir, hozir oyi. Bo'la qol. Hozir qiziq joy o'tib ketadi. Yur. Xo'sh, Mirza, bizda nima gaping bor? Kalta. Yaxshi gapingiz bor. Yaxshi-yu, lekin yaxshi ishga yaxshigina to'lash kerak. Albatta. Xo'sh, qanaqa ish ekan? Qancha atamoqchisan? 15 ming ko'kat. Har biringa. Bu rozimiz. Biz rozimiz. Yo, rozimiz. Ya, to'g'ri kelmaydi. Hamyon boqim bundan ko'p pul topaman-ku. Mirza. 15 ming kam. Qancha to'lay? 15.5 ming. Roziman. 10 bo'lsa, rejangni tushuntir. Qiz sportchi, yaqinda taekwondo bo'yicha respublika chempioni bo'ldi. Otasi narzandasi. Otasi esa katta biznesmen. Xullas, sellar nima deysan? Oila nafaqat bir yurtning, balki umum insoniyatning katta siyosati. Ta'bir joiz bo'lsa, bu davlat siyosati darajasidagi masala. Mustahkam oila yurt tayanchi deb bejizga aytilmagan. Buni donishmandlar
quyidagicha ta'kidlaydi. Oila mustahkam bo'lmasa, uning oqibati butun millatga ta'sir etadi va shu sababdan fazilat yeriga razolar, taraqqiyot o'rniga tubanlik negiz quradi. Agar bir millat bunday holga ro'baro' kelsa, u millat kitobining so'nggi varag'i osiladi. Uyga vazifa, mustahkam oila yurt tayanchi mavzusini o'qib kelinglar. Sobirov, tushundingmi? Ha, ustoz. Xayr, ustoz. Xayr, ustoz. Xayr, bolalar. Xayr, ustoz. Xayr. Shoqida to'xtab tur. Bu senga. Sen uchun oldim. Shahrizoda to'xta. Xayr, malika. Xayr, malika. Shoira. Xayr, qizlar. Xayr. Malika. Xayr, Doniyor dadam keldilar. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Qaro. Onasi, onasi, tunda yaxshi uxlamagan bo'lsang kerak. Shunga dog'daragansan. Yo'q. Damol, damol. Yaxshilab uxlab olishing kerak. Uyquchala bo'lganda shunaqa qiz bo'lib turadi. Meni ham o'takan bu yordinga. Charchagansiz, dam oling. Aha. Doniyor, o'g'lim bo'l shu yoqqa. Maktabga kech qolasan. Hozir. Dadasi. Dadasi. Ha? Nima deysan? Ha, bu yoqqa keling. Bo'ling, bo'ling. Ha, nima? Kurtkangizni kiyib olmaysizmi? Ha, olib ber. Dadasi. Ram yarashadi. Yarashgan uchun
Tush. O'g'lim, qachon 18 ga kirib haydovchilik guvohnomasini olsang, o'shanda haydash mumkin. Qonun hammaga barobar. To'g'rim shunaqa. Bo'pti azizam, mayli. Yaxshi borib kelinglar. O'g'lim? Ha? Oyingni charchagani rostu, lekin mashinani xursandligiga qaraganda tongi sayrga chiqqanmi deyman-u? Bilmadim, dada. Ha. Bo'pti, dada, darsim boshlandi. Mayli, o'g'lim, yaxshi o'qigin. Ey, menga qara. Bugun darslaring erta tugaydi, shekilli, ha? Ha? Darsdan keyin ustaxonaga o't. Menga qarashaverasan. Xo'pmi? Boraqa. Dorini oldingmi? Tayyormisan? Tayyorman. Ketdikmi? Gettik. Qizchamizning ismi Malika. Uning otasini haydovchisi Jo'ravoy har gal uni sport saroyidan olgani kelganda saroy yaqinidagi do'kondan o'z odatiga ko'ra gamburger oladi. Gamburger uning joni dili. Ertaga o'sha do'konning sotuvchisi semiz bo'ladi. So'ng haydovchining gamburgeriga 3 kun avval xitoylik do'stlarimiz ixtiro qilgan mana bu uyqudorni qo'shib beradi. Qarabsizlarki 10 soniyadan keyin haydovchi uyquga ketadi. Qolgani tushunarli bo'lsa kerak. Bu menga, bu menga. Bu menga, bu nasi menga, bu menga. Menga, menga, bu nasi menga, bu menga, bu menga. Qoraq, yo'qot. Bu menga, bu menga. Bu menga, bu menga, bu menga, bu menga. Voy, bu kimga? Bu senga. Alloh qol saqlo. Bu menga. Voy. Jo'nalaring bu yerda. Hey! Qochding. Senmas, seni keling.
O'tkir aka, men ketaveraymanmi? Siz borib aytilgan ishlarni qilavering. Xo'p bo'la. Assalomu alaykum. Bitta gamburger bering. Va alaykum assalom. Aka, rahmatlar qani? Bitta bo'lib qo'yandi. O'rniga men chiqdim. Ha, gamburger bering. Xo'p, xo'p, xo'p bo'ladi. Mana. Marhamat. Rahmat. Osh bo'lsin. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz. O'n. Qani, borlaring. Katta odammi, kunduzgini ichib olganini qara. Yo'q, ostina galisim. Taqvoqda qani, o'ta. O'g'ir ekan-ku. Oy, nima yegan bu o'zi? Ketdik. Shuni olib borib berib, yomon belim og'riyapti-da. Xo'sh. Shahzod 13 kun ichib kel. Xo'p bo'ladi. Mana aka. Azizam. Dadasi, bugun osh qilmoqchi edim. Osh? Ha, salatga pomidor qolmabdi. Bir kilocha pomidor olib keling, xo'pmi? Qop, yaxshisidan olib boraman. Bo'pti. Bo'pti, quyonchim. Xayr, arslonim. Assalomu alaykum. Yigitcha, yo'l bo'lsin. Qayoqqa? Baraka. Ha. Ha, bola ya. Ne? Chen. Taso. Chen. Yo.
Yasa! Chim! Ilga! Chim! Chayat kene! Halbaka! Chumbi! Step! Hana! Two! Hoi! Three! Set! Three! Eight! Seven! Dasot! Eight! Hara! Chariot! Kane! Chariot! Chariot! Sabanam kunne! Rusak! Nima bo'ldi? Qornim. Qornim. Dori. Dori. Hozir. Hozir kelaman. Xona, dorixona. Hozir, faqat ketib qolmang, meni kuting, ha? Sen Malika? Kan? Otur. Ki. Vay. Ayt bakça. Jor huya makine mazaranı koç koptu. O şenge daday beni jor attılar. Ye. Vay. Onu kara. Vaqt bo'lib qopti-yu, dadang seni kutib turibdi. Istirohat bog'iga olib bormoqchi. Rostdanmi? Ya, ha, rost, rost. Bir yok kal.
Yenge bo'ldi, yaxshi ketardi-yu. O'tir mashinaga. O'tir dedi. O'tir, qo'rqma. Ularing. O'tir. Alo. Mirza, hammasi joyida. Yaxshi. Endi nima qilaylik? Qo'ng'irog'imni kut. Bugun gereys bilan soat 17:30 da. Yaxshi. Reja bo'yicha ishni davom ettir. Başka. Oyvan! Bakarırım canına çektin ki. Çım! Polinar! Ne bu çıba kalasın? Bunu sakin deden bir birime. Deden bile maktan mı? Sen bilen de bilinen çıkarırlı. Oyvan! Yor bakırma. Sen to sleep in 10 seconds. 10 saniyede uyku. Eşiğini aç. Hazır. Kim? Kim dedem? Hopkan. Gel içkerge. İltimas. Bo'ldi. Ana multfilm ko'rib o'tir. Hammasi joyidami? Xo'sh. Oroq ketdi. Telefon raqamini biladi-a? Ha. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malika sizning qizingizmi? Ha, meni qizim. Ha? Gap bunday. Xullas, qizingiz bizning qo'limizda. Nima? Asabiylashmang. Qizingiz bizning qo'limizda.
O. Xavotirami, o'zopasa. O, sen kimsan o'zi? O, menga qara. Alo. Alo. Alo, onasi, yaxshimisan? Assalomu alaykum, dadasi. Va alaykum assalom. Qizing qani? Hali kelmadi, tinchlikmi? Ha, yo, o'zim. Aylantirib kelaman deb va'da bergandim, shunga qo'ng'iroq qilayotgandim. Kelsa telefon qilar? Ha, bo'pti, mayli. Kelsa qo'ng'iroq qilsin. Xo'p, kelishi bilan aytaman. Mayli. Alo. Eshityapsanmi? O, menga qara. Agar qizimni boshdan bir tola soch to'kilsa, bilasanmi, men seni nima qilaman, o, marras. Tashqarida zina yonida qora quticha bor. Tushundingmi? Nima? Qanaqa quticha? O'shani olib kel. Alo. O'tkir Botevich. Alo. İş bitti. Aha. Şu Jahongir ga hayran. Doim bir qo'l bilan telefonlarda gaplashasan. Ha, deyman. Nima, qayta telefon qilding o'zing? Alo. Xo'sh. O, menga qara, ablah. Agar qizimni boshdan bir tola soch to'kilsa, mendan yaxshilik kutma. Videoni ko'rdingmi? Ko'rdim. Maqsadga o't. 500 ming ko'kat. Menda buncha pul yo'q. Yaqinda korxonani arablarga 500 ming dollarga sotding, to'g'rimi? Ha. Lekin men Yapon hamkorlar bilan yangilikni sotib olib tadbirkorlik qilmoqchiman. Buni keyinga qoldir. Bilishimcha qizingni juda ham yaxshi ko'rasan. Xullas, pullarni tayyorlab qo'y. Men yana telefon qilib, qayerga soat nechida olib kelishingni aytaman. Tushundingmi? Ha, tag'in xitlarga xabar berib yurman. Bo'lmasa. O, menga Alo, alo. Алло. Милиция. Шеф, hammasi joyida. Yosh. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Mayor Odilov? Tushundim. O'tkir Botirovich. Ha. Kelishdi. Kirsin. Yaxshimisiz? Salom. Yaxshimisiz? Jinoyat qidiruv bo'lim boshlig'i Mayor Odilov.
Tushunarli. Nima talab qo'yishyapti? $500,000. Yaqinda korxonamni arablarga sotgandim. Yaponlar bilan yangi korxona ochyapman. Shundan xabar topishgan shekilli. Tushunarli. Pulni qayerga yetkazish kerak? Kenyani qo'ng'iroq qilib aniq joyini aytaman deyishdi. Oxirgi qo'ng'iroq raqamini menga ko'rsating. Aziz, mana bu raqam egasini aniqlanglar. Bizga barcha xodimlar haqidagi ma'lumot kerak. Jamshid, zudlik bilan barcha xodimlar ro'yxatini tayyorlang. Hozir olib kelishyapti. Mirza. Ha, Mirza. Bosh, qalay. Bizda hammasi 5. Bizda ham 5. Senda ham 5? Albatta. Menga qara kalta, hammasi reji bo'yicha ketaversin. Xo'p, men berib qo'yman. Xo'p. Hamma ish bitgach, bizga qo'ng'iroq qilishadi. O'z erkak toyini dadajoniga topshiramiz va pulni jarraq-jarraq sanab olamiz. Bu yilimiz ham kayf va safoda o'tadi bolajonlar. Ey qoyil. Yaramaslar. Agar qizimga bir narsa bo'lsa, men ularni tirik qo'ymayman. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'sh. Aniqlandi. Raqam egasi Hamidov Muzaffar Shamsudinovich, oddiy taksichi. Davom et. Uni aytishicha qandaydir bir qiz soat 10 larda uning telefonidan foydalangan ekan. Demak, ular begona raqamlardan foydalanishyapti. Menimcha ham shunday. Tushunarli. Kechikyapti. Ha, ala. Ahmad aka, bo'ladimi, ko'rib bering? Bo'ladi. Yaxshi. Shahzod, ola bering, ustoz. Mana bu boltni yaxshilab qotirgin, xo'pmi? Aha. Qara, qimillab turibdi. Ko'ryapsanmi? Mana bilmi? Ha, shu. Shunda yurganda taqillamaydi. Tushundim. Mahkam bo'ladi. Tushundingmi? Bo'pti, ishlayver. Aytdim, u yaxshilab xotirish kerak deb. Belim og'rimagan, do'zim xotirardi. Ha, o'g'lim, nima kechikyapsan? Sinfdoshim Malikani jinoyatchilar g'ullashdi. Nima? To'rtta jinoyatchi eski savodga olib kelishdi. Men bildirmasam, mashinasini ikki xonasiga bekib oldi. Hazillashmayapsanmi? Yo'q, yo'q, hazillashmayapman. U qanaqa zavod, qanaqa jinoyatchilar? Eski zavodda Malikani qutqarishim kerak dedi. Yo'q, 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 umuman o'rningdan qimirlama, tushundingmi? Yo'q, Doniyor, men hozir militsiyani olib boraman. Umuman o'rningda qimirlama. Tez bo'ling, jinoyatchilar yomon ekan. Doniyor, men bo'lguncha qimirlamay tur, tushundingmi?
Semiz. Qizchadan xabar olib kel. Hop, hop. Malika. Bu men Doniyorman. Sinfdoshing. Doniyor, rostdan senmisan? Ha, ha, men. Seni qutqargani keldim. Bir o'zingmisan? Ha. Malika kimdir kelyapti? Bor qara. Ma'lumotni kim berdi? Tushunarli. Tushunarli. Tushundim, rahmat. Navbat chiqsinda xabar bor. Xabarga ko'ra, 12 yasharlik Malik ismli qizchani 4 noma'lum shaxs 01S554FA raqamli qora BMW'da shahar tashqarisidagi g'ishli minora yonidagi tashlandiq zavodga olib ketishgan. Uni Doniyor ismli sinfdoshi mashina yukxonasiga yashirinib olib, ular bilan birga ketgan. Bu xabarni Doniyor otasiga yetkazgan. Otasi esa bizga xabar bergan. Doniyorning otasi militsiyaga xabar bergach, militsiya ogohlantirishiga qaramay, o'zi ham farzandini qutqarishga o'sha tashlandiq zavodga ketgan. Zudlik bilan biz qizimni qutqargan zavodga borishimiz kerak. Bizga ishoning. Yo'q, axir meni qizim. Shoshishimiz kerak. Siz idorada qolganingiz ma'qul. Aziz, zudlik bilan eski zavodga boramiz. Xo'p bo'ladi. Hammasi tushunarli. Bekzod, ha, ketdik. Qizcha topildi. Zudlik bilan uni qutqargani borishimiz kerak. Men ham sizlar bilan birga borishim kerak. Yo'q, siz shu yerda bo'lishingiz shart. Bizga ishoning, hammasi yaxshi bo'ladi. Agar jinoyatchilar telefon qilgu deb bo'lsa, pulni aytilgan joyga aytilgan vaqtda olib borishingiz ayting. Yaxshi. Bul, bul. Ha? Kim bu?
sinfdoshim meni qutqaryapti. Shu ya? Ha. Qutqaryapman. Kalamushmi? Ha, kalamush. Voy, kalamush! Hey. Oy, nima qilib yotibsan? Semiz qani? Shu yerda qol. O'zon, o'zon, tur, tur. Qochib ketdi-yu. Semiz! Semiz dedim. Semiz! Oy, semiz! Nima bo'ldi, oy, semiz? Tur dedim. Semiz! Semiz, oy, semiz! Dur yapman senga! Semiz dur! Dur, dur uzun! Qo'g'ril. Ha, qo'rqib ketlaring, ha? Aha! Qimirlama. Qimirlasang, otaman. Mendan hali chiqib qochib. Ahmoqlar! Semiz, qarasang bo'lmaydimi? Ustalaring, to'xta! Malika, tezroq yugur. Ma, Malika bilan qoch. Men militsiyaga xabar berdim. Nimaga qarab turibsan? Qoch, menda xavotir olma o'g'lim, qoch. Debdi-da. Deb. Qoch, Malikani qutqar. Men bu yaramasidan to'xtatib turaman. Tezroq bo'l, qoch o'g'lim. Ora qo. Tez. Qoch. Evet. Uzun. Deb. Ha. Doniyor, qoch o'g'lim. Deb. Qoch! Semiz, sen ochasan. Bilib seni. Qoch! Qo'y bor qo'limni. Qo'yor qoch! Hamush qilam! Tez bo'llaring! Buni nima qilamiz? Bora-bora bo'ldi jora. Oliq, yomon urmadingmi? Bilasan-a, men jabr zulmga qarshiman. Mishqa.
Sizni sevaman. Bir umr birga bo'lamiz. Xo'p, men ketdim unda. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Siz? Nima bo'ldi? Bolalar sog'-salomat. Jinoyatchilar qo'lab ketishdi bolalarni. Bolalar? Ha, bolalar. Xavotir olmang, men o'limga ishonaman. Boshqa chorani o'zi ham yo'q edi. Ketdik. Bas, bas! Sen iyi dur ne sen mi? Şunu kur yapsan o! Bolam, kelyapsizlarmi? To'xta, to'xta! To'xta dedim men senga! Bu qanaqa ovoz? Oye, bizga jinoyatchilar qulashyapti! Voy, nima? Yo, oye, biz kino zaldamiz, ha? Ha, men osh damlab turdim. Ha, ya, bolam, pomidor oldinglarmi? Ha, ha, oldik pomidorni. Yaxshisidan oldik. Alo. Alo, Doniyor. Uçurib qo'ydi. To'g'ri-da. Kinozalda mumkin emas. Uchib qo'ydi. Tez qayda endi, ha? Tez qayda. Bunaqa deb aytolmayman. Mana, yetib oldik-ku. To'xta! Oh! Oh, to'xta, o bola! Sumrasha, to'xta! Jim bo'l, men gapirganimni sen gapirma! Oy, bolakay! Oh, to'xtagin! Qachon? O'ka, to'xta! Shef! Mana! O'rgan! Xo'p! Oy, bola! Marmalat yeysan, zo'r marmalat! Agar to'xtasang, bunaqada ko'p! Malika! Pomidor! Vaqtcha, senga qara. Marmalat. Senga marmalat yoqadimi? Mana senga marmalat. Marmalat yana o'zingga. Marmalat, marmalat. Malika, o't, hali pomidor ko'p. Marmalat, marmalat. Marmalat degan. O'zingga yeyish kishiga zarar. Mana, sen pomidor ye, zo'r pomidor. Malika, joyingga o'tirib ol. Dunyo qani, boqlaring.
Cevap vermeyapti. O'chirilgan. Ha. Aytgan joyinga albatta yetkazaman. Soat 17:00 da Chorsudagi Hunarmandlar bozori yonidagi somsaxonaga olib kel. Xitlarga xabar bermadingmi? Yo'q. Yaxshi. Men senlarni qanday taniyman? Biz seni taniymiz. O'zimiz topib olamiz. Aytgan joyiga pulni olib kelsang bo'ldi. Kelishdik. Menga qara. Qizimga hech narsa qilmaslikka va'da ber. Va'da beraman. Yaxshi. Ko'rishguncha. Yugur, yugur. Tezroq bo'l. Hozir kelam sizni o'g'irlab ketishadi. Qo'llaring, tutaring. Silovni. Ko'ni ta'zringni bermasanmi? Ha. Ayo, kellaring. Hali bizlar bilan jang qilmoqchimisanlar?
مشغلر سیجاک سیمز بولاقا کم زور لگنه کورسات بخوای بولارگه بار اوزون خانه سین چخ او او حق قویان یورک ها اورق اوزین بیر بولانه تدرنه ور ها سال ها Ой! Узор! Ахмок! Ланда урлар! Мені еңге олмайсанлар! Хаммайны адамыңды береман! Куйон юреклар! Ха! Хаммасын адамыңды береман! Қаны, зөрің бормы? Ке! Malika, buskime! Che! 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 Bari yokuşume! Bulanı ustası değil mi sen? Che! Ana! Tohta! Tohta! İki kişi bunu görüyorsanlar mı? Dede! Dede John! Donuyor. Kızıl oğlum. Yaxşımısan oğlum? Ha. Yaxşımısan? Tuzumsan? Ha. Hop ketinglar. Ayıp bilmez. Ama ayıp kaltada. Oy var iyiler. Oy var iyiler. Uzum, uzum. Rahmat sizlarga bolalar. Sizga ham rahmat. Arzimaydi. Ketdik.
Ko'p qibirlayverma, to'g'ri yer. Barakalla Doniyor. Mayli, sog' bo'ling. Omon bo'ling. Baraka top, Doniyor. Mayli, Malika. Xayr. Xayr. Sizga katta rahmat. Mayli. Sog' salomat bo'ling. Xo'p, xayr. Rahmat, Doniyor. Sizga katta rahmat. Bu bizning ishimiz. Salomat bo'ling. Bo'l. Rahmat. Xo'p, rahmat. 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 Ketdik. Ketdingmi o'g'lim? Ha, ketdik. Jinoyat qidiruv bo'laman. Biz bilan kechirga to'g'ri keladi. Biz bilan boshingizga to'g'ri keladi. Militsiya! Hoy, nima qilyapsan? Hey, qaramaysanmi? Ola bana necha pul? Senga tekin 3 sekunda yeb bersang bo'ldi. Nima? Rahmat opa. Erta yana kelaman. Thank you.
ketinglar. Tuzumsiz? Ketdik. Doniyor Ahmad o'g'li o'ta muhim jinoyatni ochishda va jinoyatchilarni qo'lga olishda hamda davlatimizning yosh fuqarosi, ya'ni sinfdoshi Malikani hayotini saqlab qolishda mardonavorlik ko'rsatgani uchun O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tashakkurnomasi bilan taqdirlanadi. Tabriklayman. Rahmat. Barakalla Doniyor. O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman. Tabriklayman. Rahmat. Malika. Bu senga. So'lib qopdi-ku. Ertalab bog'dan o'zgardim. Hech qisi yo'q. Meguga borib suvga solib qo'yaman. Aha. Jinoyatchilar qo'lga tushdi. Men ham Malikani xuddi Danieldek kunlardan qutqardim. Agar sizga ushbu hikoyam yoqsa, uni Taksi 5 filmiga olishingiz mumkin. Gonorarni qancha bersangiz ham, qachon bersangiz ham roziman. Axir filmning 5-chi seriyasini butun dunyo orzu qilib kutyapti. Jumladan men, dadam, boyim ham. Agar bosh rolga o'zimni olsangiz, mayli, gonorarni olmayman. Aktyorlik mahoratimdan ko'nglingiz to'q bo'lsin. Maktab sahnasida buyuk sarkarda bobom Amir Temurni o'ynaganman axir. Sizga cheksiz hurmat va ehtirom ila Doniyor. Quyonjam. Arslonim. Azizam. Qara nima topdim? Nima ekan? Bolaligimda dadam sovg'a qilgandilar. Birga uxlab, birga turardim. Hali ham bor ekan. Menda ham xuddi shunaqasi bo'lgan. Soat necha bo'ldi? 5 ta kam 5. Nechida boshlanadi? 5 ta. 5 ta? Doniyor, tez bo'l, kino boshlandi.